Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Uzarxiv agentligi axborot xizmati navbatdagi video bayonotini sizga taqdim etadi. O'zbekiston Respublikasi Uzarxiv agentligi, uning hududiy boshqarmalari va tizimidagi tashkilotlarda halollik siyosatini ta'minlash, xodimlar va umuman jamiyatda korrupsiyaga qarshi kurashish madaniyatini oshirish maqsadida yuksak xulq-atvor standartlariga muvofiqlik, shuningdek, lavozim, xizmat majburiyatlarini bajarish chog'ida agentlik va uning tizimidagi tashkilotlar xodimlari tomonidan korrupsiyaviy harakatlar sodir etilishiga yo'l qo'ymasligini ta'minlash hamda arxiv sohasini korrupsiyadan xoli sohaga aylantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Uzarxiv agentligi, uning hududiy boshqarmalari va tizimidagi tashkilotlarda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha siyosati, xuddi shuningdek O'zbekiston Respublikasi Uzarxiv agentligi va uning hududiy boshqarmalari va tizimidagi tashkilotlarda korrupsiyaviy xavf-xatarlarni baholash uslubiyoti, tashkilotlarda manfaatlar to'qnashuvini boshqarish bo'yicha nizom, ushbu tashkilotlarda aloqa kanallari orqali korrupsiyaviy harakatlarni to'g'risida kelib tushgan xabarlarni qabul qilish va ko'rib chiqish bo'yicha reglament, tashkilotlarda xodimlarning etika va korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida o'qitilishini tashkil etish bo'yicha yo'riqnoma, tashkilotlarda kontrahentlarni tekshirishga oid yo'riqnoma, tashkilotga ishga qabul qilinayotgan nomzodlarni tekshirish bo'yicha yo'riqnoma, shuningdek tashkilotlarda korrupsiyaga qarshi tartib taomilining samaradorligini monitoring va nazorat uslubiyoti, korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini holat to'g'risidagi hisobotlarni shakllantirish va taqdim etish bo'yicha nizom, tashkilotlarda xodimlarning korrupsiyaviy xatti-harakatlari va odob-axloq qoidalarini buzish holatlari ustidan xizmat tekshiruvlarini o'tkazish bo'yicha reglamentlar tasdiqlandi. Jumladan, turli tekshiruvlar, o'rganishlar, monitoring o'tkazishda tashkilot xodimlari manfaatlar to'qnashuvi yuzaga kelishiga yo'l qo'ymasligi, tekshiruv o'rganish, monitoring obyekt tekshiruv o'rganishi va monitoringni yakka o'zi amalga oshirmasligi, undan so'ng yana e'tiborli jihatlari hujjatlarda tashkilotdagi faoliyatini video qayd qilish va uni translyatsiyasi, ya'ni tashkilot binolarida xodimlar faoliyatini nazorat qilish maqsadida audio va video yozuv kameralari o'rnatilib, ulardagi yozuvlar tashkilotning mas'ul xodimlari tomonidan ko'rib borilishi, jumladan korrupsiyaviy harakatlarga doir xabarlar, tashkilot xodimlarining harakatlari qonuniylik yoki etikaga moslik yuzasidan shubha, korrupsiyaviy harakatlar yoki boshqa qoidabuzarliklar bilan bog'liq taxminlar yoki sodir etilganligiga oid asosli gumonlar yuzaga kelgan taqdirda ular haqida Uzarxiv agentligining umum foydalanuvidagi yagona kanallar orqali ochiq xabarishib berishi mumkinligi haqidagi bir qancha hujjatlar imzolandi, tasdiqlandi. Ushbu hujjatlar bilan batafsil tanishish uchun Uzarxiv agentligining rasmiy veb-saytiga korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi sahifasiga murojaat etishingiz mumkin. Jumladan, davlat arxivlarida sizga nisbatan korrupsiyaviy xatti-harakatlar yoki umuman mana shunday harbiy holatlarni guvohi bo'lsangiz, albatta Uzarxiv agentligining yagona 55 kodi bilan 50 301 50 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingizni va ushbu to'g'risida xabar berishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.